assalomu alaykum kanalimizga xush -ke kelibsiz e'tiboringizga yana bir ajoyib salat oliviyani tayyorlashni o'rgatamiz demak bizga kerak bo'ladi 2 dona bodring 2 dona tuzlangan bodring 2 dona kartoshka 5 ta tuxum kolbasa va pishloq tabga qarab dudlangan ko'k ko'kno'xat mayonez ishimizni bismillahni aytib boshlaymiz avval barcha masalliqlarni to'g'rab olishdan boshlaymiz masalliqlarni qanday shaklda to'g'rash o'zingizga havola biz gul chiqaradigan shaklda to'g'radik bodringdan boshladik barchasini somoncha shaklida gul shaklida to'g'rab olamiz endi esa tuzlangan bodringni to'g'raymiz endi kartoshkani to'g'rab olamiz kartoshka pishmagan xom kartoshka buni yog'da qo'vurib olamiz qip qizil shaklda qovurib olish kerak shunda juda ham mazzali bo'ladi kartoshka ham qo'shiladi salatimizga endi esa tuxumni sarg'ini ajratib olamiz tuxum ko'rib turganingizdek suvga qaynatib olingan Sarg'ini qirg'ichdan chiqaramiz oqini esa somoncha shaklida qilib to'g'rab olamiz navbat kolbasaga yetdi qanday kolbasa ishlatish o'zingizga bog'liq tabingizga qarab kolbasani ishlataverasiz barcha masalliqlarni kattaroq idishga solamiz aralashtirishga qulay bo'lishi kerak endi esa siir ya'ni pishlog'imizni ham to'g'rab olamiz pishloq ham o'ziga yarasha maza tam beradi pishloqni ham o'zingiz xohlaganingizdan ishlatishingiz mumkin tuxum sarig'ini esa qirg'ichdan chiqarib olamiz endi esa dudlangan ko'k no'xat solamiz bitta idishdagisi hammasini ishlatamiz mana ko'rib turganingizdek kartoshkani qizil qilib qovurib olganmiz buni ham salatimizga qo'shamiz o'ziga yarasha maza beradi mayonez ham tabingizga qarab ishlatishingiz mumkin bizga to'rt yuz gramm mayonez ketdi tayyorlashimiz uchun mana barcha masalliqlarni aralashtirib oldik sizlarga maslahatimiz salatimiz tayyor bo'lganidan so'ng yeb ko'ribgina tuz qo'shing sababi kolbasa ham tuzlangan bodring ham kartoshka ham qovurilayotganda tuzlangan ko'k no'xat ham xullas juda ko'p masalliqlarimiz tuzlangan shuning uchun salat tayyor bo'lganidan so'ng yeb ko'rib tabingizga qarab tuz qo'shishingizni maslahat beramiz kanalimizni kuzating kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling chunki sizlarni kelasi sahifalarimizda bundanda mazali pishiriq va salatlar kutmoqda agar video lavhamiz ozgina bo'lsa ham ko'nglingizdan o'rin olgan bo'lsa layk like tugmasini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz e'tiboringiz uchun rahmat